Assalomu alaykum. Nexia 2 avtomobili sotiladi. 2009-yil ishlab chiqarilgan. 253 000 km yurgan probegi. Metan gaz o'rnatilgan. 90 talik. Motor, xadavoy, korobka hammasi zo'r. Video registratori bor. Pioner magnitofon, pioner kolonka qo'yilgan. Lacetti bar va chim polik qilingan. Murojaat uchun telefon raqami 99lik kod bilan 730-28-92. Narxi 5200 dollar aytilyapti. Lizingga ham gaplashsak bo'ladi deyilgan. Ya'ni lizingga oladigan bo'lsangiz, boshidan 2000 dollar berasiz va 12 oy davomida 300 dollardan berib borasiz. Denov shahrida. Yeah.